Yoktum. Şimdi otadığım mazumuz ne mi? Hop. Eventli. Yani bu ne demek yani? Hadise. Tasavvur kılın. Event hadise diye yani. Sol için bir an bir event yazıp görmemiz hazır. Hop. Dark mod var bende doğru mu? İyi bir adı kanakadır stillerimiz var. Hop, neticemiz ki karar ediyorum basit. Adi bana şu halde turptu. Hop. Bana şu yerde bitti. Button o zaman. Button'ı dark mod gibi o zaman. Tepede payda oldu değil mi dark mod? Button'ımız. Hop, geliyle şunu header'dan pas geçiyoruz. Abi örgü çıramız. Dark mode. Main section'ı tepesi durdu. Hop. Bir oda bizden hiçbir style. Bir oda hiçbir tagimiz. Hop. Is dark mode yok amız. Hani bize de React.js. React.js'in yazılı var. Uning stilleri shu yerda, to'g'rimi? Agar bizani is dark mode degan o'zgaruvchimiz false qiymat bo'lsa, bu qanaqa operator? Ternary, to'g'rimi? Ternaryda agar mana bu shart true bo'lsa, birinchi blokni qaytaradi, false bo'lsa, ikkinchi blokni qaytaradi. Hozir uning qiymati false. Shuning uchun ham nimani beryapti bizga? Mana bu React.js degan yozuvimizni nimasini fonini oq rangda Rangini ise kızıl rengde kibir yaptı, doğru mu? Hop, halisi bunge grey yazıp koysak sezilir mi? Grey'de. Yok ki de silver. Silver'de sezilir. Hop, biz hani eventlerimiz cüdeyim ki o da React'te. O şey JS'teki ne mi event bozuk hemen bir ördeyim var. Şimdi bunu sal, işletilişi başka çarar. O da bize add event listener var. Şimdi add event listener Kollasa gəm bolədi, ləkin kollamiyyimiz adətdi. Bəlisəyilə birinci orqətkən bar idi, birinci orqən gənimiz eventlədi, nəməki yazış, HTML yazış. Ha, xud düşünəkə yazılədi, React-di. Yəni, kəliyli onun geçə bitti funksiyə hesab aləyilik. Function. Toggle deyən funksiyamız bar. Çünəliyə. Bu, bunun vazifəsi nəmə? Is dark mode o'zining inkoriga nima qilish? Solishtirmayapti-ku. Tenglab qo'yibdi. Buni qanaqa qilib ishga tushiramiz? Toggle funksiyamizni. Toggle ishga tushirish uchun albatta 10 o'z e'tibor beringlar mana. Bizda nima qilib beryapti? Yozib beryapti. Nima o'zgarish bo'pti? Yaxshilab e'tibor beringlar, nima o'zgarish bor? Camel case bo'lib ketgan, to'g'rimi? Ya'ni 10 click deymiz. 10 click bo'lgan vaqti. Endi bu qanaqa expression edi? Mana bu qanaqa sintaksis? Buni ichiga nima yozsa bo'ladi? Figurni skobkaning ichida React'ni JavaScript kodlarni yozsa bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu yerda nima yozsam bo'ladi? Bitta konsollarga yozsam bo'ladimi? Qachon ishlaydi bu konsol log? Ko'ramiz hozir. Yo'q, u anaqa React shunaqa nimadir o'zgaradi-yu, biz coding jarayonida o'zgargan xatoliklarni yozib boraveradi o'sha konsolga, browser konsolga. Bu okay. Bosmasam ham ishlab ketyapti. Chunki bu 10 klikdi, hozir shunday chaqirdi. Shunchaki yozib qo'yildi bo'ldi-da. Buni klik bo'lib qanaqadir bundan nima desam bo'ladi? Call kelish shart emas. Agar biz buni klik qilgan vaqtimiz ishlash uchun mamdo yozsak bo'lardi. Bu qanaqa funksiya? Error function, to'g'rimi? Shu buttonga klik bo'lgan vaqti bizani mana bu error ishlaydi-da. Error keyin nimani ishlatadi? Konsol ishlatadi. Va har safar klik bo'lganda ishlaydi bu narsa.
her sefer klik bugün yani mana her sefer klik de bir marta ishlatadi. Agar bunu mana buni olib tashlasam nima bo'ladi? Shunda bir marta ishlaydi bo'ldi. Kelinglar endi buni o'rniga nima chaqiramiz? Toggle chaqiramiz. Hop. Kelinglar toggle ishlayotganini bilish uchun toggle nima deymiz? Hop. İşleyip diye gene. Yok aslında işleyip de hazır mesela ki çünkü bir hemen reaktte bazı bir narsalar cihazdan farklı bolar. Yani hazırca bize bilgen narsalar fakat event çakır şu özgürdü doğru mu? Kili ki bugün de özgür iş halatı var. Toggle işleyiş halatı var mende. Ne demek ben toggle'ımda çakır koymadım. Eğer kud şuna çakır koyduğum bu sen mi? Klik bu mesela işte bir tıklandı. Mane, klik bu mesela işte bir tıklandı. Kordilere, eğer bunu ben bir oda çakırmasam, kaçan ki onu kolksam, işleydi. Çünkü neliye? Hop, şimdi biz hani, ne madde oluyorsun? Ama biz iz dark mod uzgar yaptım, uzgar mı yaptım? Kanak bile şey bolladı bunu. O'zgartirib bo'lgandan keyin yozib qo'ysam bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni o'sha qiymatni oxirgisini olish uchun. Boshlang'ich holat. False. False ni inkorini o'ziga tenglash. Nima qiymat? True, to'g'rimi? Nima bo'ldi? True bo'ldi. False bo'ldi. Nima uchun mana bu yerdagi rang o'zgarmayapti? Sizlarga savol. Maqlamiz, buni ham chiqarib ko'ramiz console log. Hech bir nima edi? Hech bir style, to'g'rimi? Qara. Nimani qo'yib berdi background color'ga? Silver. Nima bo'lgan vaqti? True bo'lgan vaqt. Albat keyingi safar nima qo'yib berdi? Yana silverni, to'g'rimi? Bu virtual domda bu virtual dom. Real domda nimadir o'zgarsa, refresh hisobiga anaqa bo'ladi. Backgroundni yangilanish hisobiga mana bu narsaga ta'sir qiladi iz dark mod. Agar xo'p. Deylik, biz mana bunaqa e'lon qila olmaymiz. Tasavvur qilaylik, oddiy bitta sizlarga savol. Bitta o'zgaruvchi bor, uni o'zgartiradigan funksiya yasayamiz, to'g'rimi biz hozir? Bitta o'zgaruvchimiz bor va uni o'zgartiradigan funksiyamiz bor. Demak, bitta false true, true ni false qilish uchun ikkita nima qilyapmiz? Ikkita ish qilyapmiz, ya'ni birinchi o'zgaruvchi e'lon qilyapmiz va uni o'zgartiradigan funksiya e'lon qilyapmiz. Lekin bizga React shuni oddiy qilib yechim qilib bergan. Hozir bizani ma'lumotimiz, mana shu ma'lumotimiz reaktiv emas. Reaktiv nima degani endi sizlarga savol, reaktiv nima? Endi bizani virtual domda reaktivlik degan narsa bor. Tasavvur qiling, siz mana bu yerdagi bir raqami turgan bo'lsa, uni bitta bossangiz 2 ga o'zgarsa, avtomatik UI da ham nima bo'ladi? Render bo'ladi. Render bo'ladi. Hozir mana bu backgroundda JS qoidasi bo'yicha yangilanyapti, lekin UI da nima bo'lmayapti? UI da o'zgarmayapti. Buni xohlasangiz, mana bu yerda chiqarib qo'ysak ham bo'ladi. Mana bu yerda bitta yana bitta nima ochib, H1 ochib. Nima deymiz? Is dark mode deymiz. Chiqdimi is dark mode? ...27. Qatorda nimadan tepada? Xo'p. Endi chiqdi. Shunchaki true false qiymat bo'lgani uchun chiqmayapti yo'q. Ha. Endi ben klik qilsam
JavaScript qoidasi bo'yicha mana o'zgaryapti, true false ga funksiyamiz ishlayapti, lekin UI ga ta'sir ko'rsatmayapti. Tushundingiz buni? Xo'p, yaxshi. Endi kelinglar. Bu event tushunarlimi, eventlarni chaqirish? Bu on click. Agar buni o'rnida bo'lishi mumkin edi, nima? Yo'q, admin listener yo'q. On change bo'lishi mumkin edi. Yoki de on key down bo'lishi mumkin edi yoki de key up bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. Submit hammasi shart. On submit bo'ladi. Mana. Admin listener yo'q. Chunki nima kerak sizga admin listener? Siz biron bir narsani query selector qilib tanlab olmasangiz, o'zi to'g'ridan to'g'ri ichida JS kod yozsangiz buni. Shunda qo'llab ketaverasiz element o'ziga event. Hay. Inline usulda qo'llab ketaverasiz. Lekin event listenerda ham qilib qo'ysak bo'ladi biz. Hozirni ham ko'rsatib beraman. Menimcha keyingi darslarda ko'ramiz uni. Lekin bunaqasi ham to'g'ri emas. Ha, to'g'ri. Ya'ni practice, best practice. Ha, to'g'ri. Mana shunaqa best practice ham shunaqa ishlatiladi. Endi xo'p, demak bizni mana bu yerda tekshirgan konsol loglarimiz hammasi konsollarni to'g'ri chiqarib berdi, to'g'rimi? Ya'ni ishladi bizda. Mana bu isdark modni oddiy tasavvur qilaylik, bitta o'zgaruvchi bor, uning qiymatini yangilaydigan funksiya bor. Shuni bizga React o'zi nima qilib bergan? O'zi tayyor qilib bergan va undan tashqari reaktiv qilib beradi ma'lumotni, reaktiv. Reaktiv desek, ya'ni reaktiv degani o'zgargan narsa, event orqali o'zgargan narsa UI ga ham to'g'ridan-to'g'ri renderlanadi. Xo'p, buning uchun bizga o'zi alohida mavzu hook deyiladi. Hook. Hook degani o'zbekchasi changak, ilmoq, langar har xil ma'nolarda keladi. Misol uchun qidirib ko'rsanglar ham bo'ladi buni mana bu yerda. Xo'p. Mana reaktni huklari. Biz bugun mana shu ilmoqlarni o'rganish boshlaymiz. Birinchisi use state. Keyin use reducer, use effect, use ref, use layout effect, use context, use imperative, bu ishlatilmay ham qo'yildi anchadan beri, imperative handle, use memo, use callback. Buni turlari ko'p o'zi umuman huklarni. Huklarni vazifasi nima? Tasavvur qiling, albatta tushuntirib beraman. Sizda qanaqadir o'zgaruvchi bor. Let number degan o'zgaruvchingiz bor-a, 1 ga teng. Xo'p. Keyin sizda qanaqadir funksiya bor. Misol uchun qanaqa funksiya? Anchor degan funksiyangiz bor. Bu nima qilib beradi? Bittiga oshiradi. Keyin siz mana bu yerda sizning saytingiz buning ichida button bor. Agar buttonni on klikiga anchorni qo'yib qo'ysangiz, keyin bu yerda h1 ichida mana bu number e'lon qilib qo'ysangiz, to'g'rimi? Mana buni bosganingiz bilan bu number yangilanadi, lekin UI ga renderlanmaydi. Uning uchun bizga nima kerak? Hozir o'rganadigan hook kerak, ya'ni use sal xunukroq yozdim. State. Use state hooki kerak bo'ladi bizga. Tushunarligi, mana bu hook kerak bo'ladi. Bu use state hookini endi sizlarga oddiyroq qilib, ma'nosini tushuntirib beraman, qanday ishlashini. Birinchi qilib beradigan ishi, mana shu narsa o'zgarsa, uni UI da ham renderlash. Bir marta ishlasangiz anchorni, bu necha bo'lib qoladi? 2 qilib beradi. Ya'ni reaktiv degani, o'zi reaktiv so'zining ma'nosi nima bo'ladi? Tarjimasi o'zbekchada. Faqatgina domda emas, real domda ham yangilanadi. Hozir mana konsolga true false chiqyapti-yu, lekin ekranga chiqmayapti hech narsa. O'sha faqat konsolga emas, React o'zida ham UI ga renderlay oladi. Keyin use state'da shunaqa narsa bor.
use state o'zi ikkita konteynerga o'xshatsak bo'ladi. Birinchi konteynerda hop nom e'lon qilinadi. Ya'ni var name nima degani? Variable nomi, to'g'rimi? İkinci argumenti bor. İkinci argumenti function name e'lon qilinadi. Bu ikkalasining nima bog'liqligi bor bir-biriga? Function ichida name taqish. Var name o'zgaruvchi nomi, bu esa funksiya nomi. Tenglik qo'yamiz, tenglik qo'yamiz va yozamiz. Use state va qavs ochamiz. Bu yerga misol uchun nima? 0 yozib qo'yamiz. Tushunarlimi? Endi bundan ma'no nima? Bizani mana bu variableimizni qiymati nimaga teng? 0 ga teng. Ya'ni mana bu yerda berilgan qiymat nima deyiladi? Initial state deyiladi. Initial state degani state o'zi bu bitta holat degani, to'g'rimi? State tarjima qilib ko'ringlar. State boshlang'ich holat hozir. Bizani mana bu o'zgaruvchimizni dastlabki qiymati nimaga teng? 0 ga teng. Agar uni 1 qilmoqchi bo'lsam, men nimani ishlataman? Mabetik funksiyani ishlataman. Har doim mana shu var name modida keladigan function name bu funksiya hisoblanadi va bu funksiyani vazifasi mana shu o'zgaruvchimiz bilan birga ishlash. Faqat shu o'zgaruvchimiz uchun ishlaydi. Tushunarlimi? Ya'ni bizani mabet yozgan ishimizni qilib beradi. Mabetda funksiya e'lon qilib, bunga alohida funksiya e'lon qilmaysiz. O'zining yonida uning o'zgartiruvchisi keladi. Endi kelinglar tekshirib ko'ramiz. Bu yerda sal teoriya bo'ldi. Birinchi navbatda use state hookini React ichidan chiqarib olamiz. Import deymiz. Use deb yozsam o'zi mana chiqarib beribdi. Use state deyman. Nimaning ichidan olar ekanmiz buni? React ichidan. Bu hop o'zi kutubxona nechadan keladi, to'g'ridan to'g'ri. Xo'p. Endi mana bunaqa ko'rinishda yozishim kerak. Men bu yerda yozaman, shu yerda. Use state yozdim. Qavs ochdim. 0 ni berdim qiymat sifatida, to'g'rimi bunga? Buni nimaga tenglayman? Ha, array ichida birinchi argument, ikkinchi argument sifatida keladi. Nima deyman? Konstanta number kingsi nima? Funksiya nomi. Funksiyani demak nimani o'zgartiradi bu? Number o'zgartiradi. Ma'noga ega bo'lish uchun men bunga set num deb yozsam bo'ladi. Xo'p. Buni mana use state deb yozsak yaxshisi kelinglar use state emas. Navbatdagi bunga emas, mana bunga kiramiz. Xo'p. Bir haftadan keyin ochiladi bu ham, Xudo xolasa. Nima? Videoda zaps qilyapti hammasini. Qizil chiqib qoldi. Yo'q, bu boshqa narsa. Mana use state hooki. Demak, o'qib ko'radigan bo'lsak, teoriya qismini use state nomidan ko'rinib turibdiki, bu hook orqali biz function komponentalarida function komponenta nima? Mana bitta app function komponenta, to'g'rimi?
yoki header bitta function komponenti. Klassiv komponenti bo'lardi. U klassiv komponenti sizlar bilan o'tmaymiz deyapti. Bu narsa bizga kerak emas. Chunki ancha bo'lib ketib qoldi-da bu eski versiyada. Klassiv komponentligi. Bizga function o'tamiz. Function komponenti deyiladi mana shu narsa. Endi useState function komponentalarida o'zgaruvchan ma'lumotlar bilan nima qilamiz? Ishlay olamiz. UseState ni oddiy o'zgaruvchilarning o'rnida ishlata olamiz. Ya'ni oddiy o'zgaruvchilarning o'rnida UseState ishlatamiz endi. Chunki qachon ma'lumot holat o'zgarganda komponentimiz ham nima bo'ladi? Re-render bo'ladi. Deylik, o'sha raqam 1 bo'lib turgan bo'lsa, UI ga chiqib turgan bo'lsa, siz nimadir funksiya bilan uni o'zgartirsangiz, UI da ham o'zgaradi. Agar oddiy o'zgaruvchi e'lon qilsangiz, UI da o'zgarmaydi, faqat background o'zgaradi. Konsolda o'zgaradi. Tushundinglar-a? Xo'p. Nima deyilgan bu yerda yana? Boshqa huklar kabi useState'ni yangi ma'lumotlar ko'rsatadi. Boshqa huklar bilan komponentani avvalida chaqiramiz va unga boshlang'ich qiymat bera olamiz. Xo'p, useState qaytarilgan ma'lumotlarni biz array destructing orqali qabul qilib olamiz. Birinchisi bizning saqlab qo'ygan ma'lumotimiz, ikkinchisi esa ma'lumotni yangilash uchun kerak bo'ladigan nima? Funksiya. Ya'ni useState sintaksisi shunaqa: initial value beriladi, ya'ni dastlabki qiymat beriladi. Qanaqadir raqam bo'lsa unga 0 degan boshlang'ich qiymat berib qo'yishimiz mumkin va uning qiymatini biz qayerda qabul qilamiz? Birinchi argumentda. Uni o'zgartiruvchi funksiyani qayerda qabul qilamiz? Ikkinchi argumentda. Okay. Endi bu yerga o'tamiz. Birinchi argumentda nami qiymat nimaga teng hozir? 0 ga. Bu nima? Funksiya o'zgartirib beradi. Kelinglar ishlatib ko'ramiz. Xo'p. Mana bu yerga buni o'rniga nimani e'lon qilaman endi? Nam deb yozib qo'ysam bo'ladi. Bu nimaga teng? O'zi mana ustiga olib boraymi, ko'rsatibdi nimaligini. Type nima ekan? Type number. Chunki haqiqatan ham 0 ga teng bizning numberimiz. O'zgartiruvchi funksiyamiz qachon ishlasin? Qachonki click bo'lgan vaqtda bitta call back funksiyamiz, ya'ni arrow functionimiz unga nima qilsin? Call qilsin. Va bizning set number, bu set number nima dedim? Funksiya dedim, to'g'rimi? Funksiya bo'lgandan keyin buni ham nima qilamiz? Chaqiramiz. Hop. Chaqirdik. Lekin hozir buni vazifasini yozmadik hech qanaqa. Hech qanaqa vazifa yozilmadi bu yerda. Kelinglar hozir tekshirib ko'ramiz. Bu yoqqa o'tamiz. 0 chiqdi mana. 0 chiqdi. Lekin men buni bosganim bilan ikki yozib qo'yay shu yerga. Yokida nima? Bir yozib qo'yay. Nima bo'ldi? Demak, funksiyaga berib yuborilgan qiymat bunga kelib nima bo'lyapti? O'zgaryapti. Ya'ni mana shu funksiya orqali yuborilgan qiymat keladi-da mabitga tushadi. Bu esa nima bo'ladi? Buning yangi qiymat sifatida tayinlanadi. Xo'p. Agar biz buni yangi qiymat sifatida buni berib yuborsak nima bo'ladi? Bir qo'shib qo'ysak. Ishlayapti. Agar buni oddiy funksiya qilib yozib ko'rsangiz, oddiy hech qanaqa nimasiz, useState'siz yozib ko'radigan bo'lsak, nima bo'lardi? Let num degan o'zgaruvchimiz bo'lardi, boshlang'ich qiymat nimaga teng? 0 ga teng bo'lardi. Keyin function set num e'lon qilardik, to'g'rimi? Keyin num teng nimaga? Yo'q, mana bu yerda qanaqadir state kirib keladi. State yozib qo'yardik, to'g'rimi? Va
bize hazır karizik, nol çıkıp durup demene, muammosiz. Bu UI'ye bir merte render boladı mı abiyem? Çıkmayı diyenemez. UI'ye bir merte render boladı, lakin siz onu özgertirseniz, özgermeydi UI'de. Bunu tekşire ben görüşmemiz mümkün. Set namı kayırdı çakırgenimiz, abiyette çakırgenimiz. Özgen hemen koşup yönetemiz, birri koşup doğru mu? Keleyli konsolge tekşire ben görüşmemiz, özgeriyotkendim. Hop. Fonda o'zgaradi, lekin nima bo'lmaydi? UI da o'zgarmaydi. Mana shu oddiy mana 100 state qiladigan ishini ruchni qo'lda yozsak, bu reaktiv bo'lmaydi birinchidan ma'lumot, UI da o'zgarmaydi. Ikkinchidan ish ko'p yo'q qilishimiz kerak, ya'ni funksiyalarni ko'p e'lon qilishimiz kerak. Lekin buni bitta yechim qilib nima qilib berdi bizga? 100 state qilib berdi. 100 state ga birinchisida initial value saqlanar ekan. Va uning initial value mana numberimiz qiymati bu esa funksiya. Xo'p. Bu yerda UI da render bo'ladi. Endi buni o'zgartirish uchun haligi bizani true falseimiz ishlamagandi, to'g'rimi? Endi biz nima qilamiz? Biz mabundan kechib o'ramiz. Buni nimaga o'tkazamiz? Yaxshilab 100 state ga olamiz. Initial value nima edi buni? False edi. Bu yerda qanaqa qabul qilardik? Is dark mode deb. Keyin toggle deb yozamiz, to'g'rimi? Keyin bu yerda bitta narsaga e'tibor beringlar-da. Toggle deb yozamiz u. Yoki mana bu yerda men nima uchun set nam deb yozdim? Nima uchun yozdim? Buni o'rniga misol uchun increment yozib qo'ysam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Xohlagan nom bersa bo'ladi bu yerda. Faqatgina bitta narsa bor. Siz kodlaringiz state'lari ko'payib qolsa, farqlab olishingiz kerak-da. Mana bunga tegishli o'zgartiruvchi funksiya nima edi deb qidirib yurmaysiz-da. Tushunarligi. O'shaning uchun mana bu narsaga ya'ni birinchi name'ga mos bo'lgan name berishimiz kerak funksiyaga. O'shanda siz bilasiz, qachonki mana buni o'zgartirmoqchi bo'lsam, bilaman men set number chaqirishimni. Agar mana bu yerda men increment yozib qo'ysam bo'ladi. Increment yozib qo'ydim. To'g'rimi? Bu yerga nimani chaqirishim kerak endi? Increment chaqirishim kerak. Toggle tushunmayapti. Xo'p, toggle da qilamiz. Mana increment yozib qo'ysam ham ishlaveradi o'zi aslida. Lekin menda best practice qilish nima? O'ziga o'xshaganroq nom berish, ya'ni set nom berish. Tushundingiz? Ha, mana shunga mos bo'lgan nom berish yaxshi hisoblanadi. Endi buni hop toggle demayman. Is dark bo'lsa yo'q. Set is set is dark mode deyman. Va bu keyin qaraylik. Endi bu funksiyani kerak yo'q deb o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Keyin mana buni olaylik. Biz yozamiz u bari, to'g'rimi buni? Yana bitta bitayim qo'yamiz. Toggle mod yozamiz. 10 klik bo'lgan vaqtda bitta funksiya ishlasin. Bu funksiyamiz bizani set is dark mode ishlatib bersin va set is dark mode nimani ishlatib bersin? Endi qaraylik. Buning ichida hozir men bunday yozib qo'ysam nima bo'ladi? Bu как аргумент sifatida ketib qoladi, to'g'rimi? Hozir qiymat. Ko'ramiz hozir. O'zgardi mana.
Ya'ni iz zark modda teng emas o'zini qiymatiga deyilyapti. Buni agar xo'p konsolda ham ko'rmoqchi bo'lsak, alohida funksiyaga olishimiz kerak bo'ladi. Qo'ysam bo'ladi, to'g'ri. Xo'p. Endi bularni ishlatmas ekanmiz, tushundinglar-a? JSdagi mana bunaqa holat. Endi bitta narsa bor. Qayda faqat state e'lon qilib tashlash ham yaxshi ish emas. Faqat state e'lon qilavermaysiz hamma narsaga. Deylik, ba'zi bir narsalar bo'ladi, API'dan ma'lumot keladi yoki static narsalar ham bo'ladi-da. Static narsalarda shunday bitta variablega saqlab, uni bir marta renderlab qo'ysangiz ham bo'ladi, doim o'zgarmasdan. Unga qanaqadir reaktivlik, nimadir kerak emas. Xuddi let number deb e'lon 0 chiqarib qo'ydim, bitta dona bir marta chiqdi-yu, boshqa render bo'lmadi. Shunaqa narsalarni bir marta chiqarib qo'ysa bo'ladi. Lekin agar u o'zgaradigan bo'lsa, uni nima qilish kerak? Use state ga saqlash kerak. Va use state'da o'zgargan narsa UI'ga ham chiqadi, mabitga kelib tushadi, condition ni ham ishlatib beradi bizga. Tushundinglar-a? Xo'p. Demak, to'g'rilanib qo'yilsa bo'ladi. Xo'p. Kimda qanday savol bor? Kelinglar bo'lmasa, hech kimda savol bo'lmasa, bitta oddiyroq narsa qilib ko'ramiz. Xo'p. Yana nimalar bor bugungi mavzuda bizda? State props. Mana props keyingi darsga qoldirib turamiz. Props bilan nimani? List renderni. Xo'p. Va bu yerda yozamiz. Kelinglar, mana bu narsalarni hammasini o'chirib tashlayman. Layoutni ham o'chirib turaman vaqtinchalik. Main e'lon qilaman bu yerda, main. Main e'lon qilsam, mana bu joy ochib beradi, to'g'rimi? Chunki uni main degan CSS-i bor. Xo'p, bularni ham o'chirib tashlayman. Bularimizga kerak emas. Xo'p. Hooklardan biz hozir bitta use state ko'rdik. Use state kerak bo'ladi. Hop. Ha, layout turib tursin. Oxirida qo'yib qo'yamiz qaytarib joyiga. Endi bu yerda yozamiz. Har xil JavaScriptda menyular bo'lardi, toggle menyular. Bosgan vaqtda ochilib yopilishi yoki de hover bo'lgan vaqtda ko'rinib-ko'rinmasligi, shunga o'xshagan narsalar. O'shani biz yozib ko'ramiz. Birinchi navbatda bizga button kerak bo'ladi. Button menu deb yozib qo'yaman bunga mana. Xo'p. CSS yozishda hamma tushundi? CSS yozishdi. Kim yaxshi tushunmadi? Stil yozishdi. Tohirjon tushundingizmi? Xo'p, yaxshi. Agar tushungan bo'lsangiz, men nima uchun buni so'rayapman? Hozir proyektimizga CSS yozishga vaqt sarflamaslik uchun Bootstrap yo'lab olamiz-da. Lekin juda ham ko'p loyihalarda yoziladi o'sha CSS yoziladi. CSS yoziladi. Joyda tezlash maqsadida ikkinchi chiroyli bo'ladi, anaqa kodlari chiroyli chiqadi. CSS yozsa barib chiroyli chiqadi-yu, tailwind yozsangiz cho'zilib ketib qoladi, uzun bo'lib. Istiqola ma'lum bo'lsa, sifatda ronda kodlari klassni yozsangiz, u boshqa nimalarni ham klassni olib keladi, shuni hisobga joylab. Shunaqa. Shunaqa. Agar CDN'da bo'lsa shunaqa. Mana CDN'ni nolab qo'ydik, Bootstrap'da. Bootstrap CDN'imiz bor.
Endi qarasak, batnlarimiz o'zi chiroyli bo'lib qolganlari yo bor ekan hali. Nima qilish kerak bunda? Class bitin, bitin. Primary ana button paydo bo'ldi. Merge'ni bor uchta. Bu ham bor. Xo'p. Endi kelinglar buning ichida V75 bor edi. V75 degani viz 75% va MX avto markaz. Padding 5 degani bu qanaqadir joy qo'yib beradi va shadow qanaqa shadow qo'yib beradi. Nima uchun markazga kelmadi bu? Endi o'rtaga kelib oldi mana. Xo'p. Mana matnlar bor ichida buni. Qanaqadir. Xo'p. Biz endi eventlarni qo'llashni boshlaymiz. Birinchisi toggle menu yasab ko'rish. Birinchi qiladigan ishimiz. O'sha use state orqali. Xo'p. Nima deymiz? Konstante. Birinchi logikasini tuzib olaylikda. Toggle qilish qanaqa bo'ladi? Xuddi dark modni qanday o'qigan bo'lsak, xuddi shunaqa bo'ladi. Tushundinglar-a? Dark mod qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni birinchi navbatda yozishimiz mumkin biz. Nima deb? Konstante. Content. Content style deb yozishimiz mumkin. Bu nima uchun? Content style nima uchun bu obyekt? Mana shu contentimizni stil uchun, to'g'rimi? Bunga yetishimiz mumkinki transform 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 xususiyat, to'g'rimi bu? Buni nima qiymatlari bor? Translate misol uchun y minus 120% desam nima bo'ladi? Ko'rmay qoladi, tepaga chiqib ketadi. Buni nimaga chaqirib qo'yaman? Bu birinchi usuli hozir ko'radiganimiz. Style deymizda bu yerga chaqirib qo'yamiz mana. Content style. Qarasak u tepaga chiqib ketdi-da, mana bitta ko'rinib qoldi bir. Qanchadir qismi. Demak buni 220 hop 4-chi qavatga chiqib ketdi. Hop. Endi shunaqa bitta tugma kerak bizga. Buni bir marta bosgan vaqtimiz 1-chi qavatga tushirish kerak yani. 3-chi qavatga. Vaqtingni berib olmadingmi? Nima qilamiz? Buni tushundinglar-a? Hop. Vaqtingni o'nglik bize shart qo'yamiz, qaranglar. Shart. Ya'ni konstanti show degan bizani nimamiz bor, state'imiz bor. State deymiz bu narsani va uni yangilaydigan bitta funksiyasi bor. Set show bo'ladi, to'g'rimi? Va buning qiymati nimaga teng? Use state turibdi tepada olingan. Use state'ga teng. Va initial holati true bo'lib tursin bu safar. True. Tushunarligi? Endi mana bu yerda condition ishlatsa bo'ladi, xuddi boya ishlatganimizdek. Nima deb? Shu true bo'lsa, mana shuni qo'yib bergin. False bo'lsa, hech narsani qo'yib bergin desak bo'ladimi? Hech narsa demaymiz. Nima deymiz? Nol deymiz. Bitta T qolib ketdi. Bu bitta usulida o'sha oddiy domdagi
nima desa bo'ladi, ishlarimizni qiladigan joy. Oddiy to'g'il yasash. Xo'p. Siz shu qachon ishlasin endi? Bunga 10 klik bo'lgan vaqti set show berib yuboriladi va buni argument sifatida emas deymiz, nima? Emas show deymiz. Ya'ni emas degani true emas desa falsiy qiymat ketadi, falsiy qiymat ma'bitda o'zlashadi, to'g'rimi? Va buning qiymati falsiy bo'lib qoladi. Keyingi safar falsiy bu yoqqa tushadi, keyingi safar klik qilganda false teskarisi true bo'ladi. True yana kelib mabinga o'zlashadi. Shu bilan bizda almashiniladi, ma'lum. Xo'p. Limit nima deydi? Infinity loop'ga tushib qoldi deydi. Qanaqasiga? Ha, bizga mana buni bilasizmi nima bo'lganini? Nima bo'ldi bizda? To'xtovsiz true false jo'natib tashlayapti o'ziga o'zi. Chunki ram bo'lib qoldi deb ishga tushib qoldi. Keyin infinity limitdan o'tib ketib qoldi, xullas to'xtatildi. Biz buni qachon ishga tushirishimiz kerak? Qachonki klik bo'lganda bitta funksiya bo'lish kerak va bu funksiya uni ishga tushirish kerak. Endi mana. Xo'p. React'da oson juda ham bunaqa narsalarni qilish, lekin sal chiroyli chiqmadi. Deylik animatsiya bilan sekinroq tushish kerak yoki de tezroq tushish kerak. Nima qilamiz uning uchun? Uni xohlasangiz mabitga qo'shib qo'ysang bo'ladi. Deylik duration bormi o'zi? Butstrapdi? Yo'q-a, butstrapdi. Butstrapdi yo'q bo'lsa, mabitdan qo'shib qo'ysak bo'ladimi? Bu nima degani? 200 2000. Bu yerda nima yozardik? Nega ishlamayapti? Duration 0 chiqish kerak emas. 0 bilan 0.2 sekund. Nuqta nuqta qilsak aniq bo'ladi-da 2 bo'lmaydi-da kamroq bo'ladi. Transition all nimadir bordi. O'zi bu transform bo'lib ko'chyapti, to'g'rimi? Xo'p, kelinglar. Ha, biz bunga bermaymiz-u, durish. Battinga emas, mavinga berish kerak. Battinga bersangiz, battin. Mana. Endi o'xshadi. Anima nima deydi? Transitionimiz. Xo'p, polisingiz mana buni bundoq qo'ysangiz bo'ladi. Shunchaki x o'zgartirib qo'ydingiz bo'ldi. Bu bitta usul edi, bu tushunarliga sizlarga. Bu usulda endi kommentga olib turamiz. Endi boshqacha usuldan ketamiz. Mana shu show qilish uchun bunaqa style usulida ham qilsa bo'ladi, endi boshqacharoq usulda qilamiz bu safar. Buni o'chirib tashlayman. Xo'p, endi bizga qanaqadir class qilib beradi bu ishchi. Tushunarliga class. Misol uchun show degan klassimiz bo'ladi. Show content degan klassimiz bo'ladi. Bu nima qilib beradi? Transform translate nima bo'yicha? Deylik x bo'yicha -220 foiz. Tushunarligi show content emas, nima deymiz?
height content deymiz bu klassimizni nomi. I buni qanaqa ishlatiladi? Endi bu yerda to'g'ridan-to'g'ri ternary operator ishlatiladi. Ya'ni xo'p, biz mana buni ichidagi narsani nimaga olamiz? Bu nima degani? JavaScript kodda ishlaydi degan, to'g'rimi? Biz endi shart qo'yamiz bu yerda. Nima? Show agar true bo'lsa shularni qo'yib bergan, aks holatda nimani qo'yib ber? Height. Height content degan klass qo'shib qo'y agar false bo'lsa. Yo'q. Duration turaveradi ikkita holatda ham. Ana mana bunday yozib qo'ysak bo'ladi. Tushundinglar-a? Hozir mana bizani state'imizni holati true to'g'rimi qiymat? Mana bu yerda nima bo'ladi? Mana buni oddiy JavaScript sifatida qarab aytsanglar, shu yerga nima qo'yib qo'yiladi hozir? Qaysi biri chiqadi? Bu chiqadimi, bu chiqadimi? Bu show true bo'lgandan keyin birinchisi chiqadi, to'g'rimi? Va umumiy javob sifatida mana shu class name qiymati sifatida nima olib ketiladi? Mana shu olib ketiladi, to'g'rimi? Agar bu false bo'lib qolsa, qaysi olib ketiladi? Else olib ketiladi. Bu ternary operator orqali bittada qilib yuborsa bo'ladi bu ishni. Ya'ni tepada yozganimizni sal boshqacharoq holat. Endi ko'ramiz. Bunda ham ishlaydi. Xo'p. Qaysi biri qulayroq? Bu yerda qulayroq ha nisbatan. Kimabimi? Bu ham yaxshi, to'g'ri. Mana bunda sal ko'payib ketadi kod. Agar Tailwind ishlatsangiz, juda ham qiynalib ketasiz. 100 qator kodni ko'chirib chiqishingiz to'g'ri kelishi mumkin-da. Xo'p. Tushundinglar-a bo'lmasam buni. Xo'p. State-ga doir yana nimalar qilsak bo'ladi? Buni yana nechta usuli bor? Yana mana shu ishni nima bilan qilsa bo'ladi? Bizda yana bitta usuli bor, uni menimcha keyingi darsga o'tib beraman. Ref degan mavzumiz bor, ref. Bu ref bizga JavaScriptda qanday ishlasak, xuddi shunaqa ishlash imkoniyatini qilib beradi. Ref degani bu kak, query selector degani. Siz nimanidir tanlab olsangiz bo'ladi ref orqali. Keyin unga tanlab olgan narsangizni variablega olasiz, keyin unga xohlagancha HTML listenerni nima bo'lsa ham qo'llayverasiz JavaScript xususiyatlaringizni. Ref orqali ham qilsa bo'ladi bu ishni. Xo'p. Hammaga tushunarli bo'ldim shu joygacha. Xo'p. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, sizga yana bitta mavzumiz bor. Mabettagi mavzuyimizdan props and props stores biroz vaqtimizni sarflab alohida o'tadigan mavzuyimiz list render, lekin juda ham oddiy mavzu. List render degani tasavvur qilinglar, dinamik element yaratdingiz, ichiga contentini joyladingiz va uni nimanidir ichiga nima qildingiz? For each orqali loop qilib joylashtirib chiqdingiz. Shu narsa. Siz tasavvur qiling, bitta kardiyasingiz hozir kartni joylashtirib yuborasiz. Ya'ni chiqarib yuborasiz render qilib. Hozir qilib ko'ramiz shu ishni. Ya'ni bizda bu tushunarli bo'ldi mana bu narsa. Buni pastga yozaman. Xo'p. Bu Bootstrapda qanaqa klasslar bor? List. Listlar uchun list group bor, to'g'rimi? Li-ga qanaqa klass bo'ladi? List item bo'ladi, to'g'rimi? Lorem 4 yozamiz. Mana mana bitta bitta ro'yxat chiqdi pastda. Nimaga buni o'rnini egallab olmadi? Ha, bu mana display blok bo'lgani uchun egallab turibdi o'rnini. Bunga bitta narsa qo'ysak bo'lar ekanda.
Şimdi display nerede bir yazıp koyalım. Duruşun gelmez. Ben bunu yazıp koyalım. Şunlarla şimdi transform bunu yaptı. Display nerede böyle yaptı. Display nerede ne işlemiydi? Transition işlemiydi. Transition. Bunu ben display'ine koyuşum sebebi listlerimizin mabit birinci baştan joylaşıp gelişiydi. Hop. Bu listke viz bir koyamayın. Viz 50% deyemen. MX auto deyemen. Yani merkezge geldi listimiz. Tepasite yazıp koyuşumuz mümkün. Kana kadar title h1 nokta h2 nokta text hop, ne deyimiz? Posts deyimiz. Şimdi bizdeki kanakadır array gerek. Array. Hop. İçinde postlar buluş gerek. Bunu render ile buluşmamız gerek. Kayırda olamız bu array'di. JSON placeholder'dan olamız. Hazırca API ile fetching commit olamız. Çünkü matsam buladı. Yordan olup o zaman evet ki taşsam mı buladı bunu kopya bitti mi alamad hop maili kopya olsun bize bunun için bitti uzgar uca olayımız konstante nime post diken uzgar uçumuz bor şu postları uzgar taraygan nime set post bor ve initial qiymat, ya'ni dastlab qiymat sifatida postga nimani beramiz? Hozirgi nusxalab olganimizni, to'g'rimi? Buni qayerga joylashtiramiz? Shu joyga. Mana joylashdi. Ma'lumot ko'payib ketib qoldi, bunga e'tibor bermaysizlar, imob kommentariyani o'chirib tashlaymiz. Postning qiymati nimaga teng hozir shu joyda? Yo'q. Ma post qiymat nimaga teng? Şu kıymeti nime gittin? Hop post kıymeti nime gittin gündü? Habın içindeki yüzde yere gittin. Kana kılıp undefined gittin böyle. Biz bu ayetten beri nime notuyum biz? Habının kıymeti bana bu böyledi. Bunu uzgartıracağın funksiyeyi uzun yonda turadı edip etti mi? Çün değil ama. Demek post kıymeti mabı yüzde yere gittin böyledi. Çün haliye? Hop. Endi bize hamin de yazsak nima bo'ladi bu? JavaScript kod bo'lib qoladi. Hozir men bu yerda post chiqarib yuborsam nima bo'ladi? Post yozsa. UI ko'ramiz hozir. React'da nima bo'lmas ekan? Bunaqa berib olmas ekan, to'g'ridan to'g'ri o'zgaruvchi. Lekin bizda bitta funksiya bor edi. Higher order functionlarga kiradi bu. Biz o'tganmiz sizlar bilan iterable funksiyalarni, ya'ni for each, map, filter. For each nima qilib berardi? JavaScriptda loop qilib, loop qilib aylanib beradi, to'g'rimi? Hop, map nima qilib beradi? Yangi array qaytaradi, value modified qiladi yoki xullas nimanidir qaytarib beradi sizga. Demek biz hozir postda yurib chiqamiz, nima bilan? Map bilan yurib chiqamiz. For each faqat aylanadi, nimadir qaytarmaydi sizga. Tasavvur qiling, siz mana bu yerda nimanidir qaytarib joylashtirib qo'yishingiz kerak. Demek qaytarib, nimadir qaytarish uchun nima ishlatiladi? Map ishlatiladi. Map item deyman. Nima qilamanda? Ben koyup koyamam. Lead return kıldıyım ben de bana. Maşa lead. Hop. O zaman return kılması gibi mi buladı? Bana şu kalatı olsak. Return kılması gibi bari return kılattı. Doğru mu? Hop.
Item işletmeyeceğimiz için şuna kadar yaptı, onu açıp koysam bolardı bana. Hazır neşte narsa kayıt geliyordu bizge, neşte li payda bolardı şu yerde. Hop. Hani? Ha. Yok, yani kere emasli gine mi uçun? Eğer yazmasayız, doğrudan doğru return boletti. Bunu fakat hazır bize genelde düşünme yaptı. Matsan boletti. Key props oraya yaptı, key props. Yani biz hani yesilinti gine rakamımız var ya extensionimiz. Hatalı gile, kemçili gile basa yetip duradıyor. Uşa kızartır koyu yaptı. Her sefer siz list render kılıyorken vaktiyiz. Bunge bitti kana kadar key diyen kalit söz yazıp. Key diyen kalit söz yazıp. Key yazdıysa. Bunge unik bölgen bir kıymet tayinlap geçişiz kere. Çünkü bana şimdi hatalı yok oldu. Lekin bu unik mi bana bu bir? Hazır hemen ki bir koyup gitti, doğru mu? Biz ne kılalımız? Item diyemiz. Index diyemiz. Index ile unik böyle, doğru mu? İndeksi Mehmet'i bir kozuya böyle. Karayımız mı? Biz hani obyektimiz için de 100 post var idi. Şu map, o şey obyekti yürüp, eraydı yürüp çıktı. Kim 100 mertte li kaytar verdi bizi. Şimdi item ne getirin bir yürüdü? 100 eraydı mı? Yok, 100 eraydı getirin yemez. Her bitti obyekti getirin. Eray içindeki her bitti obyekti. Şimdi karayımız. Bizlerde ne var içinde? Body var iken, title var iken. Item mi, title isi buladı mı içindeki yazı? Maklamız Mehmet ki? Figürerli kavuz açıp. Madiyemiz? Item nokta. Kimi kol gelirlerin buluşu mümkün. Şunun için. Ne koyup koyalımız? Madiylerde bu, kanak operatör? Yok. Kitap olsa ne alış buladı? Bitta bo'lsa optional chaining bo'ladi. Va qaraymiz. Mana. Hammasi keladi o'zi. Xo'p, mana shuna qilib renderlaymiz listlarni. Endi sizlar qanaqadir card yasab ham kartlarni renderlab yuborsangiz bo'ladi. Faqat kartlaringiz ma'lumotlari qayerda nima turish kerak? Mana bunaqa obyekt holatida array ichida chiroyli turish kerak. Agar buni tasavvur qilinglar-da, mamda bo'lsa nima bo'ladi? Ya'ni men nimaga saqlamadim buni? 100 tilga saqlamadim-da. Oddiy nima qilib qo'ydim? Oddiy. Oddiy yeri holatga keltirib qo'ydim men. Renderlaydim, renderlamaydim. Bir marta statik bo'lsa ham renderlaydi aslida, bir marta UI ga chiqaradi, lekin deylik ichidagi bitta post shunday mana bu tugma qo'ysak, o'chirib yuborsak, u o'chmaydi. Tushunarlimi? Agar bu mana bu state ga turgan bo'lsa, biz set post orqali nimani o'chirsak, agar bitta post ichidan UI da ham avtomatik o'chib ketadi. Chunki bu nima reaktiv qilib qo'yadi post. Xo'p. Hozircha shu bugungi mavzularimiz. Kechagi darsda xo'p berilgan task bori kartlar chiqarilgan 4 ta 4 tadan yoki 6 tadan ularni bitta dona yasaysizlar endi. Nima qilasizlar? Map bilan renderlaysizlar map orqali. Keyin addini jest bilan yo'q addini o'zining ichida yozib ketaverasiz alohida. Keyin bitta narsa u proyektni SSS ga ko'chirasiz anaqalarini, SSS larni. O'zini yonida, o'zini yonida yozib. Sizga element yozing deb hech kim aytmadi o'zi. Nimaga element yozasiz? Element yozmaysiz, SSS ga yozib kelasiz, SSS ga yozasiz. Sekin-sekin chiqamiz-da endi.